Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kanalimizning hurmatli obunachilari, aziz do'stlar, Ali Arzonchi kanalining hurmatli obunachilari, akalar, bugunga soni 15 dona yemga tayyor variantdan sizlar uchun maxsus qo'ylarimiz yetib keldi. Xudo xohlasa, manzilimiz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha Arzonchi o'qituvchilar qishlog'idan video syomkalarimiz davom etmoqda. Bugungi syomkamizda El akamiz o'zlari sizlarga chiroyli qilib yetkazib beradilar videolarni. El aka, bugunga nechta, El aka? 15 dona. Mahmud. 15 dona qo'ylarni zo'ridan, yemga tayyoridan, akalar, mana. Oldi ikki tish buzdi bular, ikki tishdan. Oldi ikki tish. Tozasi ham bor ekan, El aka, bitta. Kashtani ham bor. Toza qo'yga qo'shaman degan akalarimizga Bitta sariq, bitta kashtani bor. Bitta sariq, bir dona kashtan, toza lideridan. Qo'yimizni qarang, akalar, dumbalarini qarang. Yomon qo'yga qo'shaman degan akalarimizga, zot olaman degan akalarimizga videoni tez jo'natib qolsinlar, akalar. Soni 15 dona yemga tayyor, rosa yemga tayyor variantlardan, tish buzganlaridan. Bitta yurgizuvchi aka mana shu qo'chqorlarni orqa boshlarini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana, akalar, kommentariyaga olocha tashlab qolsinlar, akalar, qo'ylarni liderlaridan, zo'rlaridan yetib keldi bugunga. Soni 15 dona dahshatlardan yemlayman degan akalarimizga videolarni tez yuborib qo'yasizlar. Qo'ylarimizni narxlari bugunga bomba bo'ladi, deyapti El akamiz. El aka, bugun nechi puldan qilib berasiz, El aka, bularni? Bo'ladigan gaplashaylik, aka. Muhammad Ali, bir joyga bo'ladi 5 million 500 ming so'mdan. Toshkentgacha доставка si bizdan. Bir Hamma joyga yerga kelishamiz, xudo xohlasa. Bir joyga 5 million 500 ming so'mdan, akalar, vodiy bo'ylab доставка si ichida Toshkentgacha ham qilib beraveraman deyaptilar akamiz. Akalar, nomerni ekranga qoldiramiz. Qo'chqorni mana bunaqa liderlaridan, zo'rlaridan chiqaramiz, xudo xohlasa biz. Anchadan burin katta video qo'ymayotganimizga akalarimiz narxni bomba qilib yuboraman deganlariga bugunga bir dona, bir partiya shu dahshatlardan yetib kelganiga akamiz chaqirdilar. Qo'ylar dahshatlardan keldi. Obunachilarimga bir maza qilib yuborsin deganlariga qo'ylar dahshat zo'rlaridan kelganga so'ragan akalarimizga videoni tez shoshilib jo'natib qolsinlar. Mana bunaqa qo'ylar noyoblaridan, uzunligini qarang, akalar. Yaltillashini. Kommentariyaga nasib qilsin deb keting, hoji aka. Sizga ham qo'rangizda mana endi 15 dona bir pachka qo'chqorlar yemlash nasib qilsin sizga ham, hoji aka, mana. Qo'ylarimizni bo'ylarini nechiga beramiz, El aka? 75-80. Akalar, mana 75 85lari ham bor. 80 ga tit barako. Akalar, mana. Akalar, o'sha qurbonlikqa ham so'yaman degan akalarimizga videoni tez jo'natib qolsinlar. Sizlar bor, Muhammad Ali. Semizlardan, dahshatlardan, mana. Ha, qo'ydi qarang. Akalar, mana. Yo'q, qo'ydi. Yelkalarini qaranglar. Dumbalarni qarang, akalar. Semizlar. Bitta obuna bo'lib, layklarni bos. Ha, akalar, yurish turishlarga ham bittadan ahamiyat berib qolsinlar. Nomerni ekranga qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.